دوست داشت از سنگی پینه دام بزج کتر لکه تام بزدیم دشمن تر ازم از نگاه باخت لی آدم نیکی مزام دیم زو زم بند بنا سر خیلی نبود رو دیدار گیر اصل دشمن ایچی مزد که وجود ریا سوما باز داری لیب کن اشتر مزد بیوکلیگن و زم از چه سیز سعی یکشان دیگر ایچی مزد نه سر کیپ کماس لیگ چون نه این بو اشی توخت ات پیدا چون یه بر دشمن ایچی مزد همون کماس لیگ چون بر نصیحت نمکسان زم بر باخت لی آدم Endi o'sha vujub, riyo, sum'a kabi narsalar, vujub ajablanish, o'zidan o'zi ajablanish. Shu qilayotgan ishimni men qilyapman degan kasaldan kelib chiqadi u. Uni Allohning tavfiqi bilan bo'lyapti deb shukr qilish va bu tavfiqni yo'qotib qo'ymaslik uchun duo qilish insonni vujubdan yo'qotadi. Ya'ni vujubdan xalos qiladi, qutqaradi. Riyo odam ko'rsin uchun qilinadigan ish. Bir narsani qilganingizdan keyin falonchi ko'rsin. Deyish falonchi hatto o'zingizda ham faxrlanib qolish ujub bilan riyoni qo'shma korxonasi. Bundan qutulish maxfiy ibodatlarda bo'ladi. Qilgan yaxshiligingizda sizni maqtash imkoniyati bo'lganda mavzuni chekaga surib olishlik. Yo aslida bu kishi qilgandilar. Biz faqat nimamiz? Vositamiz. Asli buni qahramonlari orqada sizlar bilmaysizlar. Biz faqat iltimos qilishyapti, qilyapmiz. Riyodan qutqaradigan narsa amallarni maxfiy qilish. Ya'ni nafil amallarni maxfiy qilish. Ko'pchilik mana sahovatda ham bo'lyapti, biz mehr 20-20 guruhimizda ham bo'lyapti-da. Qilgandan keyin majburmiz jonli efir qilishimiz kerak, video obzor qilib tarqatishimiz kerak. Sababi xayriya ihson qilayotgan odamlarga bir ma'noda bu, ya'ni atchot, ya'ni hisobot. Hisobot berishlik uchun ham qilinadi. Chunki biz o'zimiz pul bermayapmiz, faqat shuni bergan odamlar ishonib topshiryapti. Ishonchga biz oqlash ma'nosida qilamiz. Keyin yozishadi. Xayriyani maxfiy qilish kerak. Xayriyani maxfiy qilishlik kerakligi hikoyasi, ya'ni dalili hammaga ma'lum, biz ham bilamiz. Bu bizniki emaski, maxfiy qilsak. Biz faqat o'rtada o'rtachilik qilyapmiz. U berayotganlar haqiqiy qahramonlar. Ular maxfiy qilyapti. Ko'pchiligi shunaqa deydi, nomimni aytmang deydi, tashab ketadi. Surishtirmaydi ham ular. Ular haqiqiy iymoni sobit odamlar. Qiyomatda bari ko'raman deydi. Topshirib qo'ydim, siz oldingiz mas'uliyatni deydi. Bir o'shanday bo'lgandan keyin, uzrimdanmi, siz bilan biz bu masalalarda omonatdorlikka ham javob beramiz. Omonatdorlik ham bor. Agar siz bo'lmasangiz, Alloh boshqasini o'rningizga keltiradi. Sizni muvaffaq qildimi, mahkam turish kerak. Shu Alloh taolam meni bemor qilib qo'ymagin, qadamimni sobit qilgin, kuch quvvatli qilgin, nashot bilan harakat qilay deysiz. Unda riyodan ham ayrilasiz, xudo xohlasa.